Makiyajingizni taqdirga emas, fiksatorga ishoning. Матовый финиш. Uzoq saqlanish, матовый финиш va ishonchli natija. Issiqmi, uzun kunmi, farqi yo'q. Makiyajingiz joyidan qimirlamaydi. Mukammal makiyajni oxirgi siri qotiruvchi fiksator. Bitta purkashni o'zida qimmat makiyajingizni uzoq saqlab beradi. Makiyaj tugatishda eng kerakli narsa bu fiksator. Bu chiroyni xuddi shu holatda uzoq muddatga saqlab qolish uchun fiksator sepib olamiz. Va quritib olamiz. Fiksator sepildi. Kelinglar, endi uni sinab ko'ramiz. Wow. Wow. Bu fiksator bilan makiyajga hech nima qilgani yo'q. Qotib turibdi makiyaj. Fiksatorni olgan akkauntimni belgilab ketaman. Narxi va boshqa ma'lumotlarni shu profildan olsanglar bo'ladi.